tayyor biznes qidiruv guruhiga Navoiy ko'chadagi mana shu ortimda turgan 268 metr kvadrat maydonga tushgan binoyimiz sotiladigan bo'libdi. Hozir binoyimizni yaqindan tanishtirib o'taman. Manzilni yaxshilab tushuntirib o'tsam, Sardobadan kelishingizda makroga yetmasdan o'ng qo'lda mana shu binoyimiz joylashgan. Demak, ushbu binoyimiz Serqatnov ko'chasi shundoq qilib bo'yida joylashgan. Oldi tomonlari ham, past podval qismi ham, ikkinchi qavati ham arrendatorlarga berilgan ekan. Hozir tayyor ijara topib turgan. Aytib o'tganimdek, 3 qavatni o'z ichiga oladi. Har bir qavatimiz 204 kvadratdan hisoblanadi. Ikkinchi qavatimiz ham 204 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Ko'rib turganingizdek, 9 ta xona hamda bitta sanozilga bo'lingan. Mana bu joyda bitta xonamiz bor. Chekka qismimizda sanozil joylashtirilgan va bu tomonda ham yana bitta xonamiz bor. Qolgan xonalarimiz ham kvadraturasi deyarli shu bilan bir xil holatda. Tushuntirish berib o'taman. Xonalar asosan gipsokartondan bo'lgan ekan. Seli qilib katta qilib ochib foydalansa ham bo'ladi, lekin hozirda o'zini tayyor arrendatorga ega. Podval qismimiz ham 204 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Ikkita do'kon qilingan, sklad tarzida foydalanishga berib qo'yilgan. Binoyimizni to'liqligicha barcha arrendatorlar tayyor holatda olgan inson shunday arrendatorlar bilan yangi shartnoma qilib ishlab ketaveradi. Kommunal tarmoqlardan esa umuman muammo yo'q. Narx kelishuv asosida bo'ladi. Mana bu yerdagilarning telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib mana shuni turar binoni xarid qilsangiz bo'ladi.